Uyda yolg'iz kinosini ko'rgan bo'lsangiz, aka, bu гостиница ni taniysiz. Tanigan bo'lsangiz, bitta layk bosib qo'ying. Men hozir Amerikada, Manhattanda The Plaza, ya'ni o'sha "Один дома" kinosi olingan otelga kelganman. Kino olinganiga 33 yil bo'libdi. 92-yilda olingan ekan. Otel to'g'risida qisqacha informatsiyalar aytib ketaman. Qaranglar. 1988-yil Tramp, Donald Tramp, hozirgi prezident, AQSh prezidenti shu joyi 360 million dollarga sotib olgan ekan. 360 million dollarga sotib olib, uni foydalanishga topshirgan va 92-yil kino olingan. Kino olinishini asosiy sababi birinchi "Uyda yolg'iz" filmi juda ham mashhur bo'lgan. "Uyda yolg'iz 2" kinosi aynan shu joyda olingan Trampni taklifi bilan. Tramp xullas taklif qilgan, aytganki, agar shu гостиница da olsalaring degan, полный hamma narsani tekin qilib beraman, xohlasalaring pul ham to'layman, faqat bitta shartim bor degan. Kinoni bitta ikkita joylarida men o'zim ham chiqaman degan. Va u kino chiqqandan keyin bu mehmonxona juda ham mashhurlikka erishgan. Hozirgi kunda qatarliklar yurg'izar ekan, уже sotib yuborilgan bu гостиница и bir kechasi hozirgi kunda oddiy kunlarda 400 dollar, 300 dollar, 700 dollargacha xonasiga qarab, lekin Yangi yilga yaqin bo'lsa 4000 dollargacha, hattoki 4000 dollardan oshiqqa ham bir kechasiga odamlar pul to'lashga tayyor bo'lar ekan. Qisqacha informatsiya. Bu videoni "Один дома" ni yaxshi ko'rib ko'radigan do'stingizga jo'natib qo'ying. Agar ichkari qiziq bo'lsa, keyingi videoimda ichkarilarni ham ko'rsataman.